WhatsApp'tan kelayotgan video suratlar agar galereyada paydo bo'lib qolayotgan bo'lsa, buni qanday to'g'irlashni bu videorolikda ko'rsatib beraman do'stlar. Demak, boshladik. Birinchi o'rinda WhatsApp'ga kiramiz. WhatsApp'ga kirganimizdan keyin tepada 3 ta nuqta nastroyka degan joyga kirishimiz kerak. Bu yerda esa chatty degan joyga kirishimiz kerak do'stlar. Chatty. Bu yerda mana Vidimus Media menda uje o'chirilgan do'stlar. Bu yerda nima degan? Mana показывает загруженные недавно медиа файлы в галерею устройства деген достар. Яни бу нарсани ёниқ турса бу нарса биздаги бизга келган суратлар, видеолар галереяда чиқиб қола беради. Шунинг учун мен бу функцияни ўчириб қўйдим. Мана кўриб турганингиздек, сизда албатта мана шундай кўриншда бўлиш керак. Ёниқ бўлса, мана шу галереяга чиқиб қолаётган бўлади ҳамма нарса. Сиз буни ўчириб қўясиз. Mana shundan keyin galereyaga hech qanday emas shu surat, videolar tushib qolmaydigan bo'ladi do'stlar. Albatta o'chirib qo'ying. Agar sizga yoqmaydigan bo'lsa, mana shu galereyaga tushib qolayotgani surat, videolar. Shunday qilib bizning video rolik tugaydi do'stlar. Agar video sizga foydasi tekkan bo'lsa, albatta like, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Hammaga omad, xayr, sog' bo'ling.